Hop, paypoqqa mahsi tortsa bo'ladimi degan savol bo'ldi endi. Paypoqqa mahsi tortishlik masalasida bo'ladi deydi, olimlar bo'ladi deydi, lekin uni sifatida ixtilof qilishadi. Qanday suratdagi paypoq bo'lishi kerak? Paypoq deganda jun paypoq bo'lishligi yoki teridan bo'lgan paypoq bo'lishligi shartmi yoki bo'lmasa hozir bizdek kiyib turgan paypoqlar ham bo'lsa bo'laveradimi degan masalada. Yana aytishadiki, agar insonni oyog'i ko'rinib turadigan darajada yupqa bo'ladigan bo'lsa bo'lmaydi deb hammasi aytadi. Oyog'i ko'rinib turadigan darajada bo'lsa mumkin emas deydi. Agar paypoq jun paypoq bo'lsa yoki massi teridan bo'lgan paypoq bo'ladigan bo'lsa u narsani bo'laveradi deb hammasi aytishadi. Endi jun paypoqdan pastroq bo'lgan paypoq bo'ladigan bo'lsa, mana biz aytdik hozirgi kuzda qishda kiyadigan paypoqlarimiz endi aytganda, bu narsaga tortsa bo'ladimi yo'qmi degan narsada olimlarda mazhablarda ixtilofi bor. Payg'ambar alayhisalomdan hadisda kelganligi, ya'ni oyoqni isitib turadigan narsalarga o'sha paypoq bo'lgan, o'sha narsaga mahs tortishlikka payg'ambar alayhisalomdan hadis kelgan dedi. Shu hadisni sahih deganlar tortsa bo'ladi dedi. Bu hadisni zaif deganlar tortsa bo'lmaydi dedi. Ha, shu yerdan endi inson so'ragan odami, nisbatlanayotgan mazhabi, qanoatlanayotgan olimi o'sha nima deydigan bo'lsa, o'shanga qarab amal qiladi. O'shanga qarab amal qiladi. Bu yerda birov tortayotgan bo'lsa unga malomat qilinmaydi, tortmayotgan bo'lsa unga malomat qilinmaydi. Masalan aytaylik, bir odam men Hanafiy mazhabidaman, o'shunga amal qilaman desa, bu odam yupqa paypoqqa tortmaydi emas. Chunki u narsada Hanafiy mazhabida tortish mumkin emas deydi. Yupqa bo'ladigan bo'lsa. Mazhabni mahkam tutgan odam bo'ladigan bo'lsa, unda tortmaydi. Lekin qalinroq paypoq bo'ladigan bo'lsa, Hanafiy mazhabida ham mumkin jun paypoq bo'ladigan bo'lsa. Yoki bo'lmasa, ba'zi alohida Turkiyada paypoq qilib chiqarishdi, qalinroq qilib o'sha O'zbekistonda ham sotuvda bor, boshqasida bor, turklarda o'zi ham biladi o'sha magazinlar deylar, ya'ni alohida suv o'tkazmaydigan paypoq qilib chiqarilgan. Ya'ni o'sha unga tortsa muammo yo'q. Shuning uchun yengil bo'lgan paypoqqa Hanafiy mazhabiga amal qilaman degan odam tortmasin. Lekin bu yerda omini mazhabi yo'q degandek, bir om bor, ya'ni ahli ilmlardan so'rashga odatlangan bu odam. Ya'ni o'sha ahli ilm, u odam ishonadigan, qanoatlanadigan odamdan so'rab, o'sha odamdan o'sha fatvosi bo'yicha aytgan masalasi bo'yicha yuradigan bo'lsa, u odam bo'ladi desa, u odam uchun bo'laveradi. Lekin bu odam qanoatlanib, mana palonchi olim paypoq qilmasa bo'laveradi deydi ekan, o'shani gapi yaxshiroq deb turib, undan oladigan bo'lsa bo'lmaydi. Chunki odam hukmda olayotganda o'zini xohish istagiga qaramaydi. Ha, yengilligiga ham qaramaydi, palonchi olimni gapi yengil ekan deb turib. Yo'q, o'zi qanoat qilgan odamda yoki qanoat qilgan mazhabida bo'ladigan bo'lsa, o'shanga qarab turib hukm oladi.